Prezidentimiz tomonidan ilgari surilgan 5ta muhim tashabbus ijrosiga qaratilgan chora-tadbirlar bugun har bir yoshning iqtidorini yuksaltirib, ularga bir qator imkoniyatlar yaratmoqda. Poytaxtimizning Sergeli tumanida joylashgan 285-chi maktabdan tayyorlangan lavhada 5 tashabbusning har bir yo'nalishi bo'yicha tashkil etilayotgan to'garaklar haqida so'z boradi. 5 muhim tashabbus bo'yicha mazkur ta'lim maskanida o'quvchilarni madaniyat, san'at, jismoniy tarbiya va sportga keng jalb qilish, axborot texnologiyalaridan foydalanish ko'nikmalarini shakllantirish va qizlarni hayotga tayyorlash maqsadida turli to'garaklar faoliyat olib bormoqda. Hozirgi kunda maktabimizda jami 46 ta fan to'garaklari, 9 ta sport to'garaklari va 8 ta qiziqishlarga ko'ra to'garaklar, ya'ni ijodiy to'garaklarimiz mavjud. Asosiy maqsadimiz bolalarimizni ma'nan, ruhan, jismonan baquvvat barkamol avlod qilib tarbiyalash ekan. Albatta, ta'lim jarayoni va ta'lim jarayonidan tashqari holatda ham biz bolalarimizni har bir vaqtlarini mazmunli tashkil etishga mas'ulmiz. 1 sinfdan 11 sinfgacha bo'lgan o'quvchilarni o'zida qamrab olgan to'garaklarda o'g'il-qizlar uchun barcha kerakli jihozlar mavjud. Ayniqsa tikuvchilik to'garagi a'zolari uchun homiylar tomonidan tikuv mashinalari ham ajratilgan. Tikuvchilik, pazandalik, raqs to'garaklari qizlar uchun mo'ljallangan bo'lib, turli smenalarda ularga saboqlar berib kelmoqda. Birinchi sinf o'quvchisi Imona Qodirova ham boshqa tengdoshlari kabi hunar egallashga astoydil harakat qilmoqda. Men 2 ta to'garakka qatnayman. Birinchisi tikuvchilik, ikkinchisi pazandalik. Tikish bichishlarga juda ham qiziqaman. To'qishni ham yaxshi ko'raman. Hozir ustozimiz bizga gul yasashni o'rgatdilar. Biz chiroyli gullarni yasadik. O'zim ham mana shunday 2 ta gulchani yasadim. Keyin bularni savatchalarga o'rnatamiz. O'quvchilarning adabiyot, teatr va san'atning boshqa turlariga bo'lgan qiziqishlarini oshirish, ularning iste'dodini yuzaga chiqarish maqsadida yangi ochilgan drama to'garagiga ham o'g'il-qizlar katta qiziqish bilan qatnashmoqda. Bu yerda asosan Navoiy va Guli monologi, Tomari singari tarixiy janrdagi asarlar sahnalashtirilar ekan. Alisher chindan ham she'rsiz. Buyuk she'r, ulug' ishlarni qilmoq istagan er, bulursizdek jazo qaytmas izidin. Qilich kelganda ham qaytmas sizidin. Sport to'garaklarida ham ishlar qizg'in olib borilmoqda. Shaxmat, shashka, gimnastika, xullas barcha-barchasida o'quvchilarning bo'sh vaqtlari mazmunli o'tmoqda. Shuningdek, barcha maktablarda tabiiy fanlar oyligi o'tkazilayotganligi bois, bu yerda ham fizika, kimyo, biologiya fanlari o'quvchilarga ochiq darslar orqali chuqurlashtirilgan holda o'tilmoqda. Fan oyligida o'sha yangi qo'llanilgan texnologiyalardan dars olib boryapmiz. Bu juda ham yaxshi o'quvchilarimizning qiziqishlarini orttirishga, ya'ni bu fanni ko'proq o'zlashtirishga ishtiyoqini oshirmoqda. Albatta, bu kelajakda o'z natijasini beradigan umiddamiz.